Salom hammaga. Bugun challenge'imizning ikkinchi kuni va biz start olmoqdamiz. Hozir men Mostdan o'tdim. Hozircha 2 kilometr bo'ldi. Shaharda yo'lga keldik. Hozircha 5 kilometr bo'ldi. Hozir O'zbekiston ko'chalarida yo'l ketyapman. Sheyimni topib oldim. Mana Adibidon ekan. Bugun birinchi kun ekan. Kecha ayrim sabablarga ko'ra chiqolmagan ekan. Bugun mana endi birga yuribmiz. Biz O'zbekiston ko'chasini chorrahasidan orqaga qarab endi qaytyapmiz. Hozircha 7 kilometr bo'ldi. Biz hozir Tumarabandga yetdik. Endi bu yoqqa oz qoldi. Mana o'sha yozuv. Shunday qilib challenge'ning ikkinchi kunini ham tugatib oldik. Meni qo'llab-quvvatlayotganlarga rahmat.